Xo'p, bo'lmasam обзор ni boshladik. Sifatli Redline diski. Undan tashqari bosimlarga mustahkam, chidamli amortizator vilka. Atrofni yorituvchi sifatli faralar. LED faralar ham bor. Sifatli жидкий tormoz oldida va orqa qismda. Uchta скорость sistemasi, undan tashqari orqaga ham harakatlantiruvchi joystik tugmacha. Kolonka Bluetooth tugmachalari va kolonka Bluetooth, undan tashqari аварийный yoqib beruvchi tugmachasi bor. Shovqin soluvchi rulni ikki tomonida joylashgan signal tugmachalari. Yorqin elektron tablo. Yaxshigina sig'imga ega chuqur бачок bilan jihozlangan. Orqa qismlarida prujinali amortizator vilkasi ham bor. Orqa tomonda ikkinchi odam o'tirib ketayotganda uni oyoqlari qo'yiladigan дуга qismi ham bor.